Mana shunday raqobat xususiy sektor kirmasa, temir yo'l monopoliyasini topshirmaydi sizlarga. Sifati o'zgarmaydi, narxi kamaymaydi. Mana shu biz endi 5 yil o'rgandik. Og'ir, u hali uni raqamlashtirish bo'yicha juda katta Germaniyaga boribman, odamlarni olib kelganman. Germaniyalarga ham bular bas keladi temir yo'lchilar kerak bo'lsa. Ulardan noto'g'ri emas. Ular kelib bizdan o'rgansin deydi. Birikta nohisoblar bor shuning uchun. Og'ir, lekin endi Xosilovga o'xshagan kattakonlar dunyo qarashi o'zgarmasa, uni o'zgartirishga majbur bo'laman. Shuning uchun mana yana 1 yil sinov ularga, lekin mana shu aytganlar bo'yicha qancha ko'p raqobat bo'lib, kelmaydi bizga xususiy sektor degan odamlar noto'g'ri. Kerak bo'lsa, o'zing tashkil qilasan, o'zing kredit olasan, o'zing banklarga yalinasan, 2-3 ta xususiy sektorni kirgizsang, juda ko'p logistika katta-katta davlatlarda kompaniyalar bor. O'shalarni olib kelasan O'zbekistonga raqobat bo'lib kiradi. Keyin ular sani monopoliyangni yo'q qilish uchun arzonroq, tezroq, sifatli qilib joy-joyiga olib borib berarkan, vagondan tushirib o'zini mashinasida tadbirkorni skladiga olib borib berarkan qiladi. Qiladi, dunyoda bor-ku shu. A bizda faqat bu temir yo'l joq deyishdi biladi, joq deydi. Hamma narsa joq. Bor bo'lakon qilsang ishlaysan, joq bo'lsa o'zing ham joq bo'lasan. Tamom.